Yoshlar tarbiyasi qanchalik mukammal bo'lsa, xalq shuncha baxtli yashaydi deya ta'kidlagan edi muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Darhaqiqat, bugun yosh avlod vakillariga qaratilayotgan e'tibor rahbarlarning yoshlar bilan uchrashuvlarida namoyon bo'lmoqda. Kuni kecha ana shunday uchrashuvlardan biri Ellikqal'a tumani hokimligi tashabbusi bilan tuman prokurori vazifasini vaqtinchalik bajaruvchi Zafarbek Yo'ldashev hamda hamkor tashkilotlar hamkorligida ikkinchi sektor tuman prokurori hududida o'tkazildi. Uchrashuv avvalda tuman hokimining birinchi o'rinbosari Bekzod Alimov Ellikqal'alik yoshlarimizning turli sohalarda erishib kelayotgan yutuqlarini faxr bilan tilga olib, mamlakatimizda yoshlarga qaratilgan e'tibor va imkoniyatlar haqida alohida ta'kidlab o'tdi. Ochiq muloqot tarzida bo'lib o'tgan uchrashuvda yoshlarning takliflari, tashabbus va muammolari ham o'rganildi. O'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilgan yoshlar to'liq javoblar oldilar. Yoshlar tomonidan bildirilgan muammolar asosan bandlikni ta'minlash bo'yicha bo'ldi. Yoshlar tomonidan 11 ta murojaat kelib tushdi. Bildirilgan taklif va muammolarning 8-tasi shu yerning o'zida ijobiy hal qilindi va ish bilan ta'minlash bo'yicha tegishli korxona tashkilot rahbarlariga topshiriqlar berildi. Nafisa Aytboyeva ham Qo'g'irchoq teatri tashkil etish taklifi bilan mutasaddilarga murojaat qildi. Nafisaning taklifi o'rinli ekanligi ta'kidlanib, unga tushuntirishlar berildi. Bog'cha, tumanlarda qo'g'irchoq teatrlarini qo'yish istagim bor. Shuna qo'g'irchoqlarni ishlashda rekvizitlara yordam ber. Shuningdek, tumanimizda sportchi yoshlar ham talaygina ekanligi, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash uchun zarur sharoitlar yaratilganligi ta'kidlandi. Uchrashuv davomida sun'iy sport maydonchalari tashkil etish taklifi ham ilgari surildi. Masalan, sportchilar va chempionlar va shularni ham shu yilda bir sport olan qiziqish ham bor. Endi shularni yana bir rivojlantirish maqsadida shu yerda bir gazon stadionini açış niyetim var artık. Ijrosi vaqt talab qiladigan masalalar bo'yicha tegishli korxona tashkilotlariga topshiriqlar berilib, ijrosi ta'minlanishi lozimligi haqida topshiriqlar berildi. Uchrashuvlar chog'ida ilm-ma'rifatning inson hayotidagi ahamiyati haqidagi fikrlarga to'xtalib, bularning barchasi isbot talab qilmaydigan haqiqat ekanligi e'tirof etildi.